31-iyulli 2026-yil, haftaning 5-kuni, Xorazm viloyati, Shovot tumani, Cho'qqi bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, Shovot qo'ylari 500 kanalini obuna bo'lib qo'yinglar. Mana. Ko'rib, shuni ko'rib. Qani, qaysini savdosi bo'ldi, Ikrama? Ikrama. Alo, qaysini savdosi bo'ldi? Qani, bir ko'rsating, 2 million 500 ming so'm, hurmatli obunachilar, yana. Men kelib olib ketaman hozir. Yana aka oldi, xayrini ko'rsin. Savdolarni beraver. Qo'chqor sotildi yana, hurmatli obunachilar. Yana. Necha so'm bo'ldi deding? Yana shappada pul tashlab uyga borgandan keyin beraman dedi. Yaxshi, savdongizni bersin, savdolar. Savdolar uchunda 2,5dan, 3dan har xil, eng baland 2,5. Inshaalloh 2 million 300dan, hurmatli obunachilar. Ketadi, to'g'rimi? 23 dan yana. Gusar qo'zilar, belgilanang. 28 qo'chqor. Yanındagi Buni sotildi 28'e. 28 ga sotilibdi, yaxshi. İkisi satıldı şu ikisine. Savdolar uchunda, hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. İkisine 56. 56 ga ketdi. Park para dastlab kelsam Dastlab ketib beraman dedi. Yaxshi, savdongizni bersin.